Putin'in otasını men yoshlikda roddomga borganimizda shuni otini sirada tug'ilgandan keyin men Reagan mana shuni oti Reagan bo'ladi. Yaqinda Rossiya vatandoshligini olgan Jahongir va Malohat Jo'rayevlar kichik farzandi 2 yashar Rasulni Putin nomiga o'zgartirishga Vladimir viloyati Aleksandrov tumani ma'muriyatidan ruxsat oldi. Putin Jo'rayevning onasi Malohatning aytishicha o'g'liga Rossiya prezidenti nomini berishida oila a'zolari yakdil qarorga kelishgan. Недолго думали, мы сразу решили. Rahmon bobo men va erimdan Rasul nomini Putinga o'zgartirsak rozimisizlar deb so'radilar. Biz uzoq o'ylab o'tirmasdan rozi bo'ldik. Chunki bobomiz aytganlari biz uchun qonun. Eng muhimi, o'g'limning kelajakda sog'lom va yaxshi odam bo'lib yetishishini istayman. Bolakayni Putin deb nomlash taklifi uning bobosi Rahmon Jo'rayevdan chiqdi. Rahmon Jo'rayev oxirgi yillarda o'z uyida Putin aksi tushirilgan turli buyumlarni yig'ib keladi. U Putinning otasi Jahongir tug'ilganida unga Amerika sobiq prezidenti Reagan nomi qo'yishga qaror qilgani, biroq o'sha paytda do'stlari bolakayga Reagan nomi bermaslikka ko'ndirganini gapirdi. Reagan qo'yganda shu keyin jo'ralar bilan bir joyga borganda mana shu o'sha hafta tug'ilgan paytiga bir joyga bordiki bir kishi Jahongir o'sha nechchi kishini yiqitdi kurashda yiqitdi undan keyin jo'ralar aytdilarki Rahmon aka balangizni mana buni otini qo'ysangiz ana shunday Jahongir ana shunday bo'ladi deb meni aldab shu otni qo'ydi. Nabirayizni nomi oldin Rasul bo'lgan, keyin siz Putinga o'zgartirgansiz. Nima sabab bo'ldi bunga? Sabab shundaki, misol meni telefonimga Putinni nimasi rasmi, mani sotsialni karta hammasida Putinni oti. Nima uchun? 7 yillik dunyoda birinchi erkak shunday onasidan tug'ilgan erkakki mana shu men dunyoni qo'limga shunday tinchlik qilib yuraman. Rossiyani oyog'iga qo'yaman shu Rossiyani deb ana shunday harakat qilgan uchun men tayyorman vod radi Putina umri. Shu uchun Rossiyada birinchi bo'lib men nevaramni niyat qilganki nevaramni otini Putin qo'yaman. Rahmon bobo naviralarga taniqli siyosatchilar nomini berishni davom ettirishni bildirdi. Yaqin oylarda tug'ilishi kutilayotgan yana bir Jo'rayevga rossiyalik taniqli siyosatchilardan birining nomi berilishi mumkin.